O'qishga topshirishda muammolaringiz bormi? Ya'ni yo'nalish tanlash bo'yicha qaysi yo'nalish yaxshi va qaysi yo'nalishda kelajagi bor degan muammolar bo'lsa, bugun biz aynan bir yo'nalishni ko'rib chiqamiz. Bu aynan matematika va ingliz tili yo'nalishi. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyent. Siz matematika va chet tili fanlaridan tayyorgarlik ko'rib, deylik, iqtisodiyot yo'nalishlariga topshirmoqchi bo'lsangiz, aynan bugun biz shu yo'nalishni ko'rib chiqamiz. Bundagi kvotalar, grant kontrakt, o'tish ballari va o'rtacha o'tish ballarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu ro'yxatni biz umumiy shakllantirib chiqqanmiz. Siz shu ro'yxat asosida bemalol universitet va yo'nalishlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bunda matematika va chet tiliga e'tibor qaratamiz, ya'ni birinchi blok matematika bo'ladi, ikkinchi blok chet tili. Bunda 3.1 ball matematika uchun, chet tili uchun 2.1 ball beriladi. Va eng past, eng yuqori universitetlardan boshlaymiz. Marhamat, boshladik. Eng past universitetlar, ya'ni kirish balli eng past bo'lgan universitetlar ro'yxatida jadvalga e'tibor qaratsak, Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti aynan matematika va chet tili institutlarining deylik bosh universiteti sifatida iqtisodiyot universiteti, o'zimizning Narxoz universiteti deyiladi. Bundagi 100 ballgacha bo'lgan ro'yxatni ko'ramiz. Mana e'tibor qaratsak, jadvalda 100 ballgacha iqtisodiyot yo'nalishida 100 ballgacha atigi ikkita yo'nalish bor ekan. Bunda birinchi yo'nalish bu biznes tahlil yo'nalishi. Grant mavjud emas, faqat kontrakt bo'yicha 25 ta abituriyentni talaba bo'lishiga qo'shadi hissasini. Bunda 22 yili 75.8 ball bo'lgan kirish balli, o'tgan yildan boshlab bu yo'nalish ochilganligi uchun bu prognoz qilish qiyinroq. Shuning uchun bu ehtimoliy past bo'lganligi hisobidan bu yil aniq yuqori bo'ladi. 100 ball, 100 balldan ham oshishi mumkin bu yo'nalish. Iqtisodiyot yo'nalishining keyingisi bu professional ta'lim, ya'ni iqtisodiyot yo'nalishi. Bu ta'lim yo'nalishida 50 ta kvota ajratilgan, bundan 10 ta grant va 40 ta kontrakt. O'rtacha prognoz qilinmoqda bu yo'nalishda 104 ball, ya'ni 100 ball oralig'idagi ball bilan agar qo'lga kirsangiz, siz Narxozda o'qiyman, lekin ballim pastroq desangiz, mana shu ikkita yo'nalishni biz tavsiya qila olamiz. Xo'p, keyingi yo'nalish albatta bu moliya instituti, Toshkent Davlat Moliya Instituti. Bu qanaqa yo'nalishi bor? Bunda statistika degan yo'nalishimiz mavjud. Bu yo'nalishda umumiy hisobda 50 ta abituriyentni qabul qiladi. O'tish balli o'tgan yili ochilganligi uchun 83.2 ball. Bu yil ham o'rtacha shu ballni yoki undan yuqori bo'lishi ehtimoli ham yo'q emas. Statistika yo'nalishi juda yaxshi yo'nalishlardan biri. Bu aynan Toshkent Davlat irrigatsiya, ya'ni Milliy tadqiqot universitetida ham deylik statistika yo'nalishi ochilgan. Bunda esa ko'rib turganingizdek 5-35 umumiy hisobda 40 ta kvota ajratilgan. Bundagi prognoz, ya'ni bundagi natijalarni 95 ga yaqin ballni siz qo'lga kirsangiz olish ehtimoli bor bu yo'nalishda. Hamda Soliq qo'mitasining qoshidagi bir universitet ochilgan. Bu institut, ya'ni Toshkent Fiskal instituti hisoblanadi. Fiskal institutida 3 ta yo'nalishda ham aynan ballari juda past, ya'ni 100 ball, 100 ball oralig'ida bo'ladi. Bular raqamli iqtisodiyot yo'nalishi, deylik 50 ta kontrakt aytilgan. Fiskal instituti bu aynan Soliq qo'mitasi qoshida bo'lganligi uchun ko'proq grantlar ajratilmaydi, kontraktda moslashtirilgan. Raqamli iqtisodiyot yo'nalishiga agar maslahatim topshirsangiz bo'ladi. Deylik, hozirgi kunda aynan axborot texnologiyalari bilan moslashtirilgan iqtisodiyotning ko'rinishi aynan hozirgi raqamli iqtisodiyot yo'nalishida talab O'zbekistonda yuqori. Deylik, bundagi o'tish balli 102.1 ball ekan. Buxgalteriya hisobi audit yo'nalishi bor. Buxgalteriya hisobini bilasiz, har bir korxona va deylik tashkilotlarda buxgalteriya bo'limlari bor. Mana shu yoki bank sohasida ham deylik ishlash imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. 108 ballni o'rtacha olishingiz kerak buning uchun. Soliq va soliqqa tortish yo'nalishi 100 ta deylik kontrakt qabul qilinadi. Kvota haqiqatdan yuqori, shuning uchun ballarim nisbatan tushgan. O'rtacha 85 ballni o'tish balli ehtimoliy prognoz qilinmoqda. Agar siz aynan mana shu yo'nalishga ham soliqqa, nalogmi sohalarga o'qishni xohlasangiz, shu yo'nalishni tavsiya qilamiz. Keyingisi bu aynan 100 ballikkacha biz ko'rib bormoqdamiz hozir. Albatta Toshkent Davlat geologiya
universiteti, geologiya universitetida bu iqtisodiyot yo'nalishi mavjud. Bunda umumiy hisobda 25 ta kvota ajratilgan. O'tgan yili ochilganligi uchun bu yo'nalishda 86.1 ball bo'lgan o'tish balli, lekin bu yil ehtimoliy ochish mumkin, chunki pastroq yo'nalishlarda ko'proq abituriyentlar aynan iqtisodiyot yo'nalishida kuzatiladi, topshirishga qiziqishadi. Ya'ni pastroqda bir 4-5-sinfga pastroqqa topshiradigan bir tushunchalar mavjud. Keyingisi deylik Toshkent davlat rassomchilik va san'at instituti bor. Rassomchilik institutida aynan menejment degan yo'nalish ham mavjud. Bu ayniqsa o'sha rassomchilikka oid yoki galereya, bir muzey yoki ko'cha sohalarga oid bo'ladi. Bunda umumiy hisobda 13 ta kvota ajratilgan. Nisbatan deylik kvota kamroq aynan shu yo'nalishda, lekin o'tish balli ham yomon emas. 103.85 ni tashkil etyapti. Taqriban 105 oralig'ida siz olsangiz yo'nalishga topshirishingiz mumkin. Ya'ni bir xil abituriyentlar bo'ladi, rassomchilikka o'zi qiziqadi, lekin iqtisodiyot yo'nalishida o'qib yurgan bo'ladi. Agar shunaqa bo'lsalar, deylik shu yo'nalishni topshirsa, aynan o'zini kelajagini chiroyli qurishi mumkin. Jurnalistika sohasiga qiziqadigan abituriyentlarimiz, aynan matematika, ingliz tilidan siz ham aynan jurnalistika universitetining talabasiga aylanishingiz mumkin. Bunda menejment yo'nalishi, ya'ni media menejment degan yo'nalishi mavjud. Bu yo'nalishda siz deylik talaba bo'lishingiz mumkin. Bunda 25 ta aynan universitet kvota ajratmoqda. Bunda o'tish balli juda ham past bo'lgan, o'tgan yili 73 ballni tashkil etgan. Bu yil oshish mumkin. 90-100 ball oralig'ida bo'ladi. Jurnalistika universiteti ham aynan O'zbekistondagi eng nufuzli universitetlardan biri hisoblanadi. Hamda nufuzli universitetlarning davomi sifatida O'zbekistondagi birinchi darajali universitet bu O'zbekiston Milliy universiteti hisoblanadi. Bundan xabarimiz bor. Bunda aynan iqtisodga oid yo'nalishlari bir qancha, ya'ni bitta emas, juda ham ko'p yo'nalishlarni qabul kvotalari ketmoqda. Hamda 100 ballgacha bo'lgan, ya'ni pastroq yo'nalishlar aynan Milliy universitetga to'g'ri kelmoqda. Iqtisodiyot yo'nalishi, matematik iqtisodiyot yo'nalishi, bu yo'nalishga topshirsangiz yaxshi, o'zi iqtisodiyot yo'nalishlari har doim 100 balldan yuqori bo'lishi kerak, 130 balldan ham yuqori bo'ladi, lekin bu yo'nalishda pastroq ekan. Umumiy hisobda 25 ta balani qabul qiladi abituriyenti, 96.6 ball bo'lgan o'tgan yili, bu yil ehtimoliy 110 oralig'ida bo'ladi. Hamda Milliy universitetining moliya va moliyaviy texnologiyalar yo'nalishi ham mavjud. Agar siz shu soliq sohalariga qiziqsangiz, moliya sohalarida 25 ta kvota va 105 ballni. Asosan deylik iqtisodiyot yo'nalishlari bu Milliy universitetda o'tgan yili, ya'ni hozir ko'rsatayotgan 100 ballgacha bo'lgan ro'yxat o'tgan yili ochilganligi uchun sal deylik uni ehtimolligini olish qiyinroq. Shuning uchun shunga yaqinroq bo'ladi deb umid qilyapmiz. Bali past yo'nalishlar albatta bali yuqorilarda, ya'ni oshadi. Sug'urta ishi degan yo'nalish ochilgan, bank ishi va audit degan yo'nalish ochilgan, budjet nazorati va g'aznachilik degan, ya'ni bank sohasida ishlash imkoniyati bor. Bu deylik yo'nalishda talaba bo'lgan abituriyentlarimizga. Patent shunoslik degan yo'nalish ham aynan Milliy universitetda 3 yildan beri faoliyatini bo'lar ekan, ya'ni bunda 25 ta abituriyentni qabul qiladi. O'rtacha 85 ballni tashkil etadi. Endi Toshkent davlat agrar universiteti bu qishloq xo'jaligi deylik vazirligimizga tasarrufidagi universitet hisoblanadi. Bu universitetda esa iqtisodiyot yo'nalishi e'tibor qarasak, grantlar soni 15 ta, kontraktlar soni esa 60 ta. Umumiy hisobda 75 ta abituriyentni qabul qiladi. Kontraktlar soni ancha yuqori ekan. Bunda o'tish balli 105.8, umumiy hisobda 106 ballni. Agar siz shu oralig'da ball olsangiz, shu yo'nalishga topshirish imkoniyati bor. Aynan agrar universitetining deylik raqamli iqtisodiyot yo'nalishi ham hozirda mavjud. O'tgan yili ochilganligi uchun bundagi o'tish balli o'tgan yili 80 ballni tashkil etgan. Buxgalteriya va hisob auditi bu albatta yuqorida tushuntirgandek yo'nalish, 50 ta kvota, bunda ball 108 taqriban. Logistika bu tashish bo'ladi. Logistika sohasi ham O'zbekistonda ancha rivojlangan va hamkorlik tashishni davlatlar oralig'ida ham munosabatda ham juda ham zo'r yo'nalish hisoblanadi. Bu yo'nalish asosan 101. Menimcha bu agrar universiteti ko'proq mana agrar logistika deyilyapti. O'sha qishloq xo'jaligi bilan moslashtirilgan ekspert import
kasblar bo'yicha deylik soha. Marketing sohasi bilamiz, marketing sohaning aynan qishloq xo'jaligi yo'nalishida 50 abituriyentni deylik qabul qilar ekan, bu universitet umumiy o'tish balli 95.5 ball. Ro'yxatdan davom etamiz. Deylik 100 ballgacha bo'lgan ro'yxatlarimizdan transport universiteti ham bor. Bu transport universitetida topshirmoqchi bo'lgan aynan oldingi transport universiteti bo'yicha izoh beraman. Oldin u temir yo'llar instituti bo'lgan va avtodorojning birgalikda qo'shilib transport universiteti tashkillashtirilgan. Bu universitetning menejment va korporativ boshqaruv yo'nalishlarida 25 tadan abituriyentni qabul qiladi. O'rtacha 105 va 95 ballarni tashkil etar ekan. Kimyo texnologiyalar universiteti bor. Kimyo texnologiyalar universitetining marketing degan yo'nalishi ham mavjud. Bu yo'nalishda esa 68.3 o'tgan yil ochilganligi uchun bu yil o'rtacha 75 ballni tashkil etsa kerak. 100 ballgacha bo'lgan ro'yxatimiz mana shulardan iborat. Biz keyingi ro'yxatga o'tamiz. Ya'ni 100 balldan 130 ball oralig'idagi ya'ni olish ehtimol bo'lgan abituriyentlarimiz qaysi yo'nalishni tanlash mumkin? Bunda Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti albatta bu universitetning professional ta'lim iqtisodiyoti yo'nalishida 50 abituriyent va 104 ballni tashkil etar ekan o'tish balli. Ekonometrika va sug'urta ishi degan yo'nalishlari ham bor. Bu 118 va 120 ballga tashkil etadi. Budjet nazoratchiligi, g'aznachiligi, statistika yo'nalishlarida esa 20 ta. Statistika yo'nalishida e'tibor qaratamiz, 70 ta kontrakt bor, ya'ni ko'proq bolani aynan 100 bilan 130 oralig'idagi balldagi abituriyentlar mana yo'nalishlar ichida eng ko'p deylik kvota ajratilgani aynan statistika yo'nalishi ekan va bunda 121 taqribiy ballni tashkil etadi. Biznes boshqaruv sohasida biznes menejment yo'nalishlariga qiziqadigan abituriyentlarimiz aynan bu yo'nalish o'tgan yildan boshlab Narxoz universitetida ochilgan. Siz bemalol bu yo'nalishga qiziqsangiz topshirish imkoniyati bor. E'tiborli joyi mana bu biznes boshqarish tarmoqlar bo'yicha yo'nalishda 50 ta kontrakt grantlar soni mavjud emas va bunda 110 ball bo'lgan o'tgan yili. Inson resurslarini boshqarish yo'nalishi 118 ni tashkil etadi hamda mehmonxona xo'jaligini boshqarish esa 123.9 ya'ni 124 ballni tashkil etarkan. Bu albatta iqtisodiyot universitetini yo'nalishlari edi. Biz endi moliya universitetiga o'tamiz. Toshkent Davlat Moliya instituti. Bu moliya institutida asosan elektron tijorat yo'nalishi mavjud. Bunda 70 ta kontrakt va 5 ta grant. Umumiy 75 ta kvota. 4 yillik o'rtacha ballar hisoblanganda 126 ball. Agar siz 126 ball oralig'ida olsangiz, bemalol elektron tijorat yo'nalishida o'qishingiz mumkin. Baholash ishi degan yo'nalish bor. 50 ta baholash ishi markazlarida, baholash markazlarida ishlash imkoniyatini beradi. Bunda shu kadastr tizimlari, qancha deylik, mulk, xullas bu ularning ya'ni iqtisodiy ishlar amalga oshiriladi. Bunda 126 ballni o'tish balliga ega bo'lsangiz. Xo'p, birja ishi, sug'urta ishi degan yo'nalishlarimiz ham aynan 100 balldan 130 ball oralig'idagi yo'nalishlar hisoblanadi. Bu moliya instituti edi. Endi irrigatsiya institutiga o'tamiz. Irrigatsiya, ya'ni Toshkent Davlat irrigatsiya instituti. Bu buxgalteriya, hisobot va audit yo'nalishi 35 ta kvota, deylik, iqtisodiyotning o'zida esa 50 ta kvota beriladi. Irrigatsiya institutida juda bir qiziq holat. 25 ta grant bo'lsa 25 ta kontrakt berilar ekan, ya'ni siz birga-bir kontrakt va grant berilgan shu yo'nalishda grantga kirish ehtimolingiz oshadi, agar siz iqtisodiyot yo'nalishida o'qisangiz. Aynan irrigatsiya universitetining. Xo'p, keyingi yo'nalish albatta soliq qo'mitasining fiskal institutiga, ya'ni qaytamiz bu yo'nalishda raqamli iqtisodiyot degan yo'nalishda 50 ta kontrakt hamda buxgalteriya hisobi va audit yo'nalishida esa 75 ta kontraktni tashkil etadi. Bu universitetlar juda ham pastroq, 110 oralig'ida bo'ladi. Rassomchilikda tushuntirdim, aynan bu 100 balldan yuqori. Jurnalistikaning aynan marketing degan yo'nalishi bor, menejment yo'nalishi bor va marketing yo'nalishi bor. Marketing yo'nalishi esa 114 ballni tashkil etadi o'rtacha 25 ta abituriyentni qabul qiladi. Bu albatta media marketing va reklamalar
ishi bo'yicha ish faoliyatini amalga oshirish mumkin. Televideniyalarda ham faoliyatni ko'rsatish mumkin bo'ladi. Xo'p, Toshkent Davlat Milliy Universitetiga o'tamiz, ya'ni mintaqaviy iqtisodiyot yo'nalishi, bunda 25 ta kvota ajratilgan, 130 ball o'tish bali taqribiy. Moliya va moliyaviy savodxonligi va deylik menejment yo'nalishining o'zi ham bor, 127 ballni tashkil etadi. Ko'pchilik abituriyentlar mana arxitektura institutiga kirmoqchiman deydi, lekin men matematika ingliz tilida o'qiyman deydi. Bularga ham yechim bor. Siz arxitektura institutiga kirmoqchimisiz? Matematika ingliz tilidan yo'nalishlar mavjud. Bu degani iqtisodiyot yo'nalishi bor arxitektura instituti. Bunda 25 ta kvota hamda menejment yo'nalishi bor. Bunda esa 25 ta kvota. Umumiy iqtisodchilar uchun esa 50 ta kvotani ajratgan bu universitet va siz aynan shu institutning talabasi bo'lishingiz uchun kamida 123 va 118 ballarni qo'lga kiritishingiz kerak. Bu aytayotgan ballarim o'rtacha ball deyiladi, 4 yillikda qo'shilib 4 ga bo'lingan. Keyingisi Toshkent Davlat Agrar Universiteti logistika, buxgalteriya va iqtisodiy yuqorida tushuntirdim. Bular aynan 100 balldan yuqoriroq bo'lgan va 130 oralig'idagi ballar. Sharqshunoslik universiteti ham bor. Sharqshunoslik universitetida ham siz deylik iqtisodiyot yo'nalishida o'qish imkoniyati bor. Bu xalqaro mamlakatlar iqtisodiyoti va deylik mamlakatshunoslik Malayziya bo'yicha va jahon iqtisodiyoti va xalqaro iqtisodiy munosabatlar mintaqaviy va faoliyat turlari bo'yicha degan yo'nalishimiz ham bor. Bunda deylik, birinchi yo'nalishimizda 10 ta abituriyentni qabul qiladi, ikkinchi yo'nalishimizda esa 30 ta abituriyentni sharqshunoslik universiteti da deylik, o'sha asosan deylik elchixonalarda, deylik davlatlarning bir-biridan hamkorligi, bunda ham kelajagi bor soha. Agar siz shu sohalarda yutuq bir mutaxassisi bo'lib kuchli harakat qilsangiz, kamida bunda 131 ball yoki 128 ballni qo'lga kiritishingiz kerak bo'ladi. Toshkent Davlat Texnika Universitetida ham matematika ingliz tili yoki matematika chet tilidan imtihon topshiradigan yo'nalishlarimiz mavjud ekan. Bunda iqtisodiyot yo'nalishi, menejment yo'nalishi hamda korporativ boshqaruv yo'nalishi. Bu yo'nalishlarda ball 115 balldan to 121 ball oralig'ida ballni tashkil etadi. Keyingi navbat bu transport universiteti, Toshkent Davlat Transport Universitetida ikkita iqtisodiyot yo'nalishi mavjud. Ikkita deb aytayapman, chunki bunda deylik iqtisodiyotni avtomobil transporti bor, iqtisodiyotni esa temir yo'llar transporti bor. Bunda o'tish ballarga e'tibor qaratamiz ikkalasini ham. 114.2 ball bo'lishi kerak avtomobil transportiniki, 130.4, ya'ni 131 ball bo'lishi kerak temir yo'l universitetining yo'nalishi. Buxgalteriya hisobi va audit yo'nalishi ham mavjud. Aynan o'sha transport sohasidagi buxgalteriyani rivojlantirish bo'yicha bu kvota belgilangan. Bunda ham 25 ta abituriyentni qabul qiladi. Transport bunda ham ikkiga bo'lingan: avtomobil transporti va temir yo'l transporti. Menejment va marketing yo'nalishlari ham ochilgan. Bunda yo'nalishda 105 va 111.5 ballarni tashkil etadi. Xo'p, kimyo texnologiyalar universitetida ham 112.2 ball bilan 7 ball bilan aynan menejment yo'nalishida sizda o'qish imkoniyati bor. Toshkent Davlat to'qimachilik va yengil sanoat instituti deyiladi, ya'ni tekstilning universitet. Bu universitetda marketing yo'nalishi mavjud, 4 ta grant, 121 ta kontrakt. Buxgalteriya auditida ham shunaqa. Mana e'tiborli jihati, deylik, yengil sanoat universitetida aynan tekstil institutida iqtisodiyot yo'nalishida kontraktlar juda ko'p ekan. Meni shaxsiy tavsiyam, agar siz 4-5 yo'nalishlarda o'sha iqtisodiyot ilmini olmoqchi bo'lsangiz yoki o'sha marketing ilmini, buxgalteriya ilmini olmoqchi bo'lsangiz, yengil sanoat institutini ham bir variant sifatida ko'rsangiz bo'lar ekan. Ballar ham chaqunoq yuqori emas, 110 dan 120 oralig'ida balga agar olayotgan bo'lsangiz, topshirish imkoniyati sizda mavjud. Xo'p, biz 100 balldan 130 ballgacha bo'lgan yo'nalishlarni ko'rib chiqdik. Endi navbatdagi yo'nalishimiz bu 130 balldan yuqori bo'lgan yo'nalishlar. Bu universitetlar sizga ma'lumcha qiziq. Meni tavsiyam, mana 130 ballga o'tamiz. Shaxsiy tavsiyam, siz avvalo 130 ballgacha bo'lgan 130 balldan yuqori bo'lgan yo'nalishlar bor-ku, o'sha yo'nalishlarni birinchi yo'nalish qilib topshiring. Chunki o'sha yo'nalishlar baribir yaxshi yo'nalishlar, yaxshi universitetlar bo'ladi. Shuning uchun shaxsiy tavsiyam, birinchi ta'lim yo'nalishida 130 balldan yuqori ballarni ko'rganingiz ma'qul varianti. O'tamiz, ya'ni iqtisodiyot universitetiga. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti, ya'ni Narxoz universitetida bilamiz, iqtisodiyot yo'nalishida ballar, tarmoqlar va sohalar o'zining asosiy
yo'nalishi bo'lganligi uchun ham deylik talab juda ham yuqori, shuning uchun o'tish ballari ham ancha. Lekin kvotalar ham yaxshi berilgan, 175 ta kvota berilgan, 4 yillik barni hisoblaganda bu o'tish bari 160 balga yaqin balni tashkil etar ekan. Mintaqaviy iqtisodiyot yo'nalishi mavjud, iqtisodiy xavfsizlik degan yo'nalishlar mavjud. Bularda ham ballari aynan 130 baldan yuqori ballar, juda ham yaxshi. Raqamli iqtisodiyot yo'nalishi ham aynan Nahos universitetining raqamli iqtisodiyot fakulteti bordi. O'sha fakultet qochidagi birinchi raqamli universitet yo'nalishlar hisoblanadi. Buxgalteriya va audit, soliq va soliqqa tortish yo'nalishlari ham aynan bu sohalarda ham ta'lim yaxshi o'rgatiladi. Menejment yo'nalishlari mavjud, korporativ boshqaruv yo'nalishlari mavjud. Bunda e'tiborli jihati mana jahon iqtisodiyoti va xalqaro iqtisodiy munosabatlar yo'nalishi. Bu yo'nalish o'zi oldin grant ham kam berilardi. Bu yildan nisbatan kvota oshirilganligini ko'rishimiz mumkin. Grant soni oldin 3 tami, 5 ta berilardi. Bu yil 7 ta grant hamda 68 ta kontrakt, umumiy 75 ta abituriyentni talaba bo'lishi mana shu yo'nalishda o'qish mumkin edi. Bu yo'nalish albatta o'qigan abituriyentlar ertaga deyilib o'sha elchixonalarda, davlatlar bilan hamkorlikda, iqtisodiy ishlarda, siyosatda ancha o'zini o'rnini topib, kelajagi bor soha desak ham bo'ladi. Deylik, bundagi balli ham yuqori, o'ziga yarasha 163.025, ya'ni 164 balga yaqin ballar. Marketing yo'nalishida ham o'qish imkoniyati bor sizda 142 ballarni qo'lga kiritayotgan bo'lsangiz. Xo'p, Moliya instituti, bu Toshkent davlat moliya institutida, bunda xalqaro valyuta va kredit munosabatlari bu aynan shu universitetning asosiy yo'nalishlari hisoblanadi. Albatta, soliq va soliq tortish yo'nalishlari bilan birgalikda. Deylik, bunda 3ta kreditda umumiy 50 ta kvota ajratilgan, soliq va soliqqa tortishda esa 70 ta kvota belgilangan. Tartib bo'yicha o'qiymiz. Management yo'nalishi investitsion loyihalarga xizmat ko'rsatish va moliyalashtirish yo'nalishida ham biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. E'tiborli jihati 148, 150, 130 ballarda qo'lga kiritsangiz, siz bemalol moliya institutining talabasi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Moliyaning asosiy iqtisodiy xavfsizlik hamda iqtisodiyot yo'nalishlari ham mavjud. Hamda Toshkent davlat milliy universitetining iqtisodiyot tarmoqlar va sohalar yo'nalishi ham eng top yo'nalishlar hisoblanadi. Bu yo'nalishda deylik 50 ta kvota belgilangan, 145 ball bilan siz agar olayotgan bo'lsangiz talaba bo'lish ehtimolingiz bor. Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti, bu universitetda albatta xorijiy mamlakatlar iqtisodiyoti va mamlakatshunoslik, ya'ni ular bir davlatni iqtisodiyotini o'rganadi, O'zbekistonda qo'llaydi. Bu Turkiya, Xitoy, Yaponiya shunaqa deylik, yuqorida ko'rib Koreya shunaqa deylik davlatlarning tajribali va o'sha rivojlangan davlatlarni bizlar o'rganamiz. Bu yo'nalishga oid e'tiborli jihati grant kam ajratgan davlat, lekin kontraktlar soni nisbatan yaxshi, 9 va 10 ta kontraktni belgilagan. Kirish ballari ham shunga yarasha 135-140 ball oralig'ida. Siz ball olsangiz bemalol talaba bo'lasiz Sharqshunoslik universitetining. Hamda Toshkent davlat so'nggi universitetimiz bu transport universiteti hisoblanadi. Bu universitetning iqtisodiyot, temir yo'l va transport yo'nalishida 130 ballar o'rtacha balni qo'lga kiritishingiz kerak bo'ladi. Bu ballar aynan 130 balldan yuqori qo'lga kiritgan abituriyentlarga aynan mos tushadi. Siz mana shu universitetlarni ham ko'rib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Matematika va chet tili, ingliz tiliga oid yo'nalishlarni biz ko'ryapmiz. Ya'ni bunda yangi yo'nalishlarga e'tibor qaratamiz. Bu yildan yangi iqtisodiyot yo'nalishiga oid yo'nalishlar ochilgan. Bular qaysi? Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti, bu iqtisodiyot yo'nalishi universitetning iqtisodiyot shaharlar va iqtisodiyoti yo'nalishida 25 ta kvota belgilangan. Taraqqiyot iqtisodiyoti degan yo'nalish ham ochilgan bu yildan boshlab. Bunda ham 25 ta va 45 ta 50 ta kvota ajratilgan. Yashil iqtisodiyot yo'nalishi mavjud, 5 ta va 45 ta, bunda 50 ta kvota. Xalqaro valyuta kreditlar munosabatlari 5 ta va 20 ta. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining yangi yo'nalishlari mana shularda. Ya'ni siz agar deylik Narxozga kirmoqchi bo'lsangiz, mana shu yo'nalishlarga imtihon topshirsangiz bo'ladi. Nisbatan yangi yo'nalishlar bal pastroq bo'ladi abituriyentlar. Bunga e'tibor beramiz. Hamda talab yuqori bo'lganligi uchun yangi yo'nalish ochilgan. Bu shuning uchun siz iloji bo'lsa shu kvotalarga ham yangi yo'nalishlarga ham topshirganingiz maqsadga muvofiq.
Xo'p, biz Toshkent Soliq qo'mitasi qoshidagi Toshkent Fiskal institutiga o'tamiz. Bu moliya va moliyaviy texnologiyalar yo'nalishi mavjud. Bunda 50 ta kontrakt. Bu yo'nalishni ham ko'zdan qochirmaslik kerak, yaxshi yo'nalishlardan biri. Sport universiteti bor. Jismoniy tarbiya va sport universitetining ham bu yil yangi yo'nalishi ochilgan. Ya'ni iqtisodiyotga oid oldin yo'q edi. Bu yildan joriy yildan ochilmoqda. Jismoniy tarbiya va sport menejmenti, sport tadbirlarini tashkil etish va ularni boshqarish yo'nalishi bunda 25 ta grant. E'tibor qilsangiz, grantlar soni kontraktdan yuqori. 14 ta esa kontrakt, umumiy 39 ta kvota belgilangan. Aynan sport universitetida. O'zbekiston Milliy universiteti bu jahon iqtisodiyoti va xalqaro iqtisodiy munosabatlar, mintaqaviy faoliyatlar turlari bo'yicha 25 ta kvota belgilangan. Deylik, axborot texnologiya universitetida ham yangi bir yo'nalish ochildi. Bu yo'nalish logistika injineringi degan yo'nalishimiz. Bunda 25 ta kvota. Toshkent davlat agrar universitetida ham ikkita yo'nalish ochilgan. Bu yo'nalish professional ta'lim, iqtisodiyot, qishloq xo'jaligida hamda biznes boshqaruv yo'nalishlari. Bu yo'nalishlarda esa 25 ta birinchi yo'nalishda kvota belgilangan. Ikkinchi yo'nalishda e'tibor qaratsak 75 ta. Aynan biznes boshqarish yo'nalishiga topshirib qo'ygan ma'qul menimcha. Davom etamiz. Sharqshunoslik universiteti, bu universitetda asosan xorijiy mamlakatlar iqtisodiyoti va mamlakatshunoslik Karis, ya'ni Koreya bo'yicha hamda o'sha yo'nalishning Yaponiya bo'yicha yo'nalishlar bugun joriy qilinmoqda. Bu yo'nalishlarda 10 ta kvota belgilangan ikkalasi uchun ham bittagina grant berilgan ekan, aynan Koreya yo'nalishida. Transport universiteti bu universitetning iqtisodiyot yo'nalishi, ya'ni matematik iqtisodiyoti degan bir yo'nalish havos ichida ochilgan. Bu yo'nalishda 25 ta kontrakt belgilangan, grant soni mavjud emas. Management, ya'ni sog'liqni saqlash bo'yicha siz agar shifokorlik, umuman tibbiyot sohasiga qiziqadigan abituriyentlar, lekin u matematik ingliz tili o'qib yurgan bo'ladi-yu, shunaqa holatlarda siz aynan imkoniyat siz uchun ochilmoqda ekan. Toshkent davlat tibbiyot akademiyasida siz deylik aynan mana shu yo'nalishda talaba bo'lishingiz mumkin. 20 ta kvota belgilangan, bundan 5 ta grant va 15 ta kontraktni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qadrli abituriyentlar, siz yo'nalish tanlashda avvalo bu hozirgi ko'rsatgan ro'yxatlarimiz bu nisbiy, ya'ni ehtimoliy bo'lgan deb olyapmiz, lekin aniq mana shu deylik bal bilan siz kirasiz degani emas. Bu shuni e'tiborli bo'lamiz. Har doim yo'nalish tanlayotganda o'zingiz xohlashingiz kerak, o'zingiz yoqtirgan va o'sha yo'nalishda o'zingizni kelajagingiz ko'ra oladigan yo'nalishdan tanlang. Deylik, yo'nalish tanlash yana bir qo'shimcha, kvota sonlariga ham grant kontraktlar va davlat qancha ko'p kvota belgilangan bo'lsa, o'sha yo'nalishlarga topshirganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Barcha abituriyentlarimizga imtihonlarda omad yor bo'lsin.